Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan Rustamjon va bugungi dasturimizda mana bu ko'rib turganingizdek Gazelle, Ford, Mercedeslari sizlarning e'tiboringizga taqdim etamiz. Sprinter, Transit, Grузовой, Refrigerator, Xolodilnik barcha-barchalari bo'ladi. Bugungi dasturimizda mana ko'rib turibsiz, barcha chiqadi. Kuzatishda davom eting, video ma'qul kelsa like bosing va fikringizni video ostidagi izohga yozib qoldiring. Boshladik. Ford Transit 2007-yil chiqqan aka, necha tonnali bu? 3,5 tonna. 3,5 tonnali ga, bu qaydan kelgan? Germaniyadan. Germaniyadan kelgan. O'zingiz olib kelgansiz. Dokumentlari joydami? Joyda. Shuni pulni sanashsa, shu bugun o'tkazib berasiz-a? Bo'ldi, bozor bo'lishiga qaramasdan. Mana shunaqa ko'rib turibsizlar. Hamma joyi cho'tkimi aka? Yurishlari totishi yuk bilan, ha? Nimaga yuradi bu? Propanga. Propang. Propanga. Qanaqa deysiz? 70-30 salarga 30% salarga 70%. 70-30, ha, tushunali. 70% propan, 30% salarga, ha? Mana shunaqa. Demak, salonni ko'rsatamiz, yuring aka. Yurganlarini qancha yurgan bu probega? 215 ming kilometr masofani bosib o'tgan-a bu. Mana shunaqa. Bismillahir rahmanir rahim. Mana tabloni ko'rib turibsizlar sizlar. 215 ming kilometr masofani bosgan. Mana shu salon kichikroq ekan-a bu detaldan tashqari. Shofyordan tashqari mana. Orta xolodilnik mi bu? Refrigerator mi bu? Mana qo'sh balon hurmatli tomoshabinlar, ko'rib turibsizlar. Mana qo'sh balon. Yangi ekan refrigerator 3,5 tonnali. Menimcha bu O'zbekistonda deyarli noyob narsada aka bu, to'g'rimi? 140 ot kuchi. 140 ot kuchi. Ha. 3,5 tonna. 3,5 tonna mana ko'rib turibsizlar. Transit, xolodilnik, bunoqalar noyob ekan. Nech pul deyapsiz aka buni endi? 15 ming. 15 ming? Puli ham noyob ekan-da, kami bor. Bozor bo'ldimi aka? Nech pulga bermadingiz eng tepasi? 12,5. 12,5 ga bermadingiz. Qachon bugun bo'ldimi? Qanchaga berasiz aka buni? Ayta oling, 12,5 ga bermagan bo'lsangiz, undan tepada 14 ga berasiz. 13-13,5 larga to'g'ri kelmaydimi? Ko'ra, til gaplasha olaylar. Bu telefon raqamingizni ayting aka. 99li. 908 7235. Ozmoz ajdani ham bera olasizmi aka, 1-2 mingini bir oyiga kelisha olasiz. Bo'ldi, rahmat aka, bozoringizni bersin. Xo'p. Hurmatli tomoshabinlar, 2010-yil chiqqan Gazel, Grузовой Gazel mana. Katta uzun pul topar mana mana shunaqa. Aka bu nechta tonnali? Dokumentda 1 tonna 700 yozgan. Ha, atak 3-4 tonna ko'tara oladi-da. Buni olib yuribmiz, toshib amali tanishlar. Nima qildi? Dokumentda 1,7. Yaxshi. Xo'p, salonni bitta ko'rsatib yuboraylik. Yurgani qancha buni aka? 400 ming. 400 ming? Yaxshi. 2010-a? Xo'p, orqalarini ham ko'rsataylik mana sizlar. Qo'sh balon, qorong'ida ko'rinyaptimi, ko'rinmayaptimi? To'rtta balon yangi. Eurodiska. Mana qo'sh balon, Eurodiska to'rtta balon yangi. Nimaga yuradi bu? To'rtta gaz balloni bu. To'rtta gaz balloni, raman orasida. Ha, vaqtim. Xo'p, necha pul deyapsiz? Gaz balloni nechtali? Temirmi? 50 litrli to'rtta 200. O'zingiz bilganmisiz buni? Qanchaga yuryapsiz shu? Bitta zaprak. 300 dan oshiq yuradi-da, Toshkent-Toshkent yuraveradi. Orqa tarafdan plandek ko'rinishingizlar. Xo'p, salonni endi orqa tarafini ochib ko'rsatmaymiz aka. Xo'p, necha pul deyapsiz aka? Sotka motor. Narxini ayting. 9 ming deydim. 9 ming deyapsiz, kami bor. Bu bozor bo'ldimi? Necha pulga bermadingiz? Har xil. Endi necha pul eng balantini ayting-chi aka? 8,5 ga bermadingiz. Yaxshi bo'pti-ku aka, 500 ham tushib yuramadingizmi? Qanchaga o'zi 9 ga sotaman deb olmayman yana. 3 so'm 2 so'm o'tib beraman. 3 so'm 2 so'm. Dollarda, dollarda, ha, bo'ladi. Anaqa nima qilib o'tirmadingiz? Tushunarli aka. Azizlar, mana dangillantib qoldilar. Unaqa totishi boshqa, sizlar ham qiynalmaysizlar, aka ham qiynalmaysizlar. Bo'ldi. Telefon raqamingizni ayting aka. 99li. 99li. 979. 979. 67 67. 67 67. Aka, bu chipchasini variant ajdani ham bera olasizmi? Bir oraga naqd.
bol naqtsani chada yo'lida qilib beraman. 100-200 bo'lsa, 300-400 qilib berasiz tushunba. Xo'p, qarang buni. Dokumentlar joyda, o'zingiz nomingiz 31 ishda muammo bo'lmaydi. Bo'ldi aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Xo'p. Gazel azizlar, 2008-yil chiqqan, bu tentli emas, buni oldingizga o'xshagan. Bu botkali baqvatroqda, to'g'rimi? Mana to'rtta balonni ko'rib turibsizlar, holati yaxshi, xizmatini o'taydi. Bo'ldi, xush balon ha bu aka. 50 litrli ikkitami? To'rtta 200 ha? 200. Gaz balon, metanda to'g'rimi? Metan. Metan. Mana shunaqa. Ko'rib turibsizlar, botkali azizlar, mana uzoqdan ko'rsatamiz. Mana shunaqa. Xo'p, demak. Mana shu botkasi bo'ladi. Gurza podyomingiz qancha aka bu? Qancha ko'taradi? 4 tonna olaradi. Tushunarli. Ichini ham ko'rsataylik, yurgani qancha buni? Yurgani bo'lmaydi. Herat. 291 ming ko'rsatib qo'ydi. 2008 yurgan, o'zingizlar nima qila olasizlar? Pulni topgan. Mana shu. Nech pul deyapsiz aka buni? 8 ming kam bor. Kelishadi. Buni rasxati yo'qmi hamma joyda? Yurishi, tortishi, yuk bilan Toshkent voqa-voqa vazirlab ketaveradi, soqmani topaveradi. Xo'p, hamma joyda yaxshi bo'lsa 8 ming. Bozor bo'ldimi, kirdimi? Kirdi. Nech pulga bermadingiz eng tepasi? 7 ming. 7 mingga bermadingiz-a? Qancha beramiz? Kelishamiz. 8 bilan 7 ning orasida bo'lib qoladi-a, bitadi. Yaxshi aka. Bo'ldi, telefon raqamingizni ayting. 99-lik. 916 04 05 04 05 rahmat aka, bozoringiz bo'lsin. Hop, xo'p azizlar, mana Ford ha bu. Ford pul topar, gruzovoy Ford. Ko'rib turibsizlar, chiroyli, holatlari yaxshi, yangida turibdi. Yili nechchi buni? 89. 89-yil bo'lsa ham holati yaxshi ekan-a. Mana shu yurishlari, motor hamma joyda yaxshimi aka? Rasxati yo'qmi? Yo, motor apkatkadan chiqmagan. Motor apkatkadan chiqmagan, apkatkadan. Xo'p, qarang, tentlarga ruxsat bor deyapsiz-a? Tentlarga dokumentlar, tent, gaz, hamma narsasi. Hammasiga ruxsati, dokumentlari bor. Shuni pulni sanashsa, kelishib qolsanglar, bera olaradi. Hamma muammo bo'lmaydi. Agar nima qilsa, tentlarni ham bera olasizlar-a? Kelishib bo'lsa, tent, hamma narsasini o'zlari nima qilib berisha oladi. Mana endi speedometr bilan 88 so'ramaymiz. Speedometrlarini mana shunaqa. Uzunligi qancha buni aka? 3.20. 3.20 ga 2.5 mi bu? 2 metr, 2 metr. 2 metr, 3.20 ga 2. Mana shunaqa. Gazi nechtali aka buni? 75 litr. 150 ha? Rasxot qanaqa buni endi? 100 ga. Bitta pompa gaz bilan 250-280 yuradi. 250-280 shu 150 gaz bilan yuraveradi. Tushunarli aka. Mana shunaqa. Nech pul deyapsizlar endi aka buni? 5.5 ming deb tursizlar, kami bor. Yaxshi, kelishib bo'lsanglar, tent hamma narsasini qilib berasizlar, dokumentlari joyida. Telefon raqamingizni aytavering aka. 93-lik. 938. 07. 00. 00, ismingiz nima? Abdulaziz. Abdulaziz aka, telefon qilib kelishasizlar. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Mana yilini sal oldiroq chiqqanlaridan ham chiqaryapmiz. 87-yil chiqqan Ford gruzovoy, ha? Mana shunaqa. O'zingiz nomingiz nima aka? Dadam nomi. Dadalar nomlarida. O'zingizlar aka, xullas, mana shunaqa. Gaz-a bu. Nechtali? 80 tali. O'zingizlar minganmisizlar buni? Ha, o'zimizda. O'zingizlar qancha rasxot qilgansizlar? Qancha yuradi bu 160 to'la gaz bilan? Kilometr 350 yuradi. 350 yuraveradi-a? Yaxshi, mana zapaska balonlari joyida. Yollarda setkalari bor. Uydami olib kelgan? Uyda olib kelgan. Baloni bitta orqa baloni. Mana shunaqa. Ruxsati bor-a mana bortlariga, hamma narsa, gaz, pas, setkalarigacha. Tushunarli. Salonni ko'rsatdimmi? Salonni ham ko'rsatib beraylik. Yana bir bor, mana ko'rib turibsizlar saloni. Mana shunaqa. Kishi sig'oradi shofyordan tashqari. Aka, bu yurishlarda nimasi yo'q, muammosi, rasxati yo'q, tortishlari yaxshi. Nech pul deyapsizlar endi buni aka? 6 ming kam bor. Bozor bo'ldimi? Nech pulga bermadinglar? Kaltaga yo'qmi buni? Nech pulga bermadinglar? Eng tepasi nech pulga bermadingiz?
4300 kiloyat 1 metr ustalar. Pulni sanadi de. Ha, 4300 beraman de, naqd de endi bu. Nech pul atrofida bitib qoladi? 5 ta atrofida bitadimi aka? 5 ta chebaland. 5 ta chebaland. Bo'l, telefon raqamingizni ayting aka. 93li. 05 93li. 3905 05 3905 ha bo'ldi aka. Rahmat, bozoringizlar bo'lsin. Azizlar, 2009-yil chiqqan Ford gruzovoy, ha? Mana shu. Ko'rib turibsizlar. Salonlarini ko'rsatib yuboraylikmi? Mana mana shunaqa 2009-yil chiqqan gruzovoy Ford. Pultopa nechta tonna ko'taradi aka bu? 3.5 tonna ko'taradi. 3.5 tonna ko'taradi. Siz ham bilganmisizlar? Mana shunaqa. Orqa tarafdan ham ko'rsataylikchi. Mana shu. Qo'sh balon emas bu, ko'rib turibsizlar, baloni bittalik yakka balon. Aka nimaga yuradi bu? Salarkaga yuradi. Yuzga qancha rasxoti? 9-da 8-da 9-da. Yaxshi. Uzunligi qancha buni bortini? Bortini uzunligi qancha? Uzunligi 3.5 tonna ko'tara oladi. Yaxshi. Mana shunaqa uzunligini bilmasak ekanlar endi. Idetda 4-5 atrofida. Qarang, nechi bildiyapsizlar aka buni? 5.5 kami bor. Bozor bo'ldimi? Bozor bo'ldimi? Nechi pulga bermadingiz? Eng balantini ayta olasiz. Bo'ldi, so'ray olasizlar sizlar, bermagan aytmasa ekanlar. Xo'p, telefon raqamingizni aytib o'ring. 344 Nechi yil? 99-li. 99-li 474 1366. Bo'ldi aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Xo'p, demak, hurmatli tomoshabinlar, Ford-da, Ford yili nechi dedingiz? 91-yil chiqqan, o'sha gruzovoy qilib, o'sha yuk tashishga mo'ljallangan pul topar mashinamiz. B pravo bilan minorada buni? BC. BC C bo'lish kerak yo B'ni o'zi? B'ni o'zi bo'laradi, C ham endi abiza bo'laradi. B'ni o'zi bilan minsa bo'ladi, mana shu pul toparimiz, mana ko'rib turibsizlar. Mana shu hurmatli tomoshabinlar saloni, mana bu pul topar qismi. Nimaga yuradi aka bu? Nimaga yuradi? Gazmi? Salarka. Gaz o'rnatilmagan hali. Nechta tonna ko'taradi bu? 1 tonna atrofida ko'tara oladi mana shunaqa baqvat. Perival, merival, voha, poxaga ham qatnoradi, xotirjam. Ford. Yaxshi. Nima orqasiga uladigan nima ham qo'yib qo'yilgan ekan-a? Endi salarkaga yurgan mashina yaxshi saqlanganda baribir-a, endi misol gaz yo'qligi bitta minusi bo'lsa, lekin mashina holati yaxshiligi ikkinchi plusi bu. Narga tarafdan yaxshi. Ichini ham bitta ko'rsataylik buni pul topar yerdini azizlar mana. Bismillahirrohmanirrohim. Mana zafasga balonlari joyida mana shu pul topar 1 tonnaga mo'ljallangan mana 1 tonna atrofida ko'tara oladi. Ha, o'zingizni nimangizga bog'liq. Akajon, nechi pul deyapsiz endi buni? 3.5 ming so'rayapmiz. 3.5 ming so'rayapsiz, kami bor. Baho qilishdimi? Nechi pulga bermayapsiz? 2.5ga bermayapsiz-a? 3lar atrofida bo'lib qolaganda, primerni o'tdisa, yaxshi. Telefon raqamingizni aytoring bo'lmasa. 99. 398. 0026. 0026, ismingiz nima? Qayumxon. Qayumxon aka telefon qilib kelishyapsizlar. Aka rahmat, bozoringiz bo'lsin.